Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli internet tarmog'idagi obunachilarimiz. Mana bugun 21 aprel Zulfiya onaxonimizni tavallud topgan kunlari, 50 yoshi muborak bo'lsin deymiz. Qolaversa turmush o'rtoqlari Komil akamizni 8 aprelda o'tib ketgan tug'ilgan kunlari, tavallud kunlari bilan ham tabriklaymiz. Mana shu safarda yurgan, musofirlikda yurgan farzandlari Botir hamda Dostonbekni nomidan tabriklaymiz. Ukamizni tabriklarini eshitamiz, marhamat. Oyijon, dadajon, o'tib ketgan tug'ilgan kuningiz bilan, oyijon bugun tug'ilgan kun tavallud kuningiz bilan tabriklayman. Hamisha bizning baxtimizga, akalarim baxtiga, bizning baxtimizga sog' salomat bo'lib yuring. Botir, Dostam, sizlarning mana hammangizning mana o'sha to'kaning mana sovg'alaringizni qo'ldan kelgancha endi Zulfiya opamizga topshiramiz, xudo xohlasa. Ona jonim, gul rayhonim, mehribonim. Tug'ilgan kuni ona jonim, ona jonim, mehribonim. Tug'ilgan kuni. Dastan Botir, Manzurning tabriklayman. Sovg'alari bu. Sizga mana niyatlagan ekan. Tug'ilgan kuningizda beraman. Keyin qarbayib, mana 100 yosh, 200 yoshlaringiz qolmaysan. Elektronni namoz joy. Ishkanlar aktiv. Rahmat. Ona sog' bo'ling. Baxtimga siz bor bo'ling. Sizlar mening hayotim. Soyabonim bor bo'ling. Soyabonim bor bo'ling. Komil aka Zulfiya opam bilan teng qarpayib, xudoyim 90, 100, 120 yoshlarga chiqqaysizlar. Mana shu mana farzandlaringizdan mana ortiqlar suyib o'tirib, sizlar chorliqlar, yotliqlar suygaysizlar, xudoyim. Manzur ukamning to'ylaridan xudo xolasa mana shu to'rt ko'z kelgan hamma og'aylar bergan ko'z mana shu bog'lab shag'lab o'tirmoq nasib etsa. Endi bir 3-4 qo'shiq aytib beramiz. Ko'nglaringizni ko'taramiz qo'ldan kelgancha. Ro'zoy muborak bo'lsin barchamizga. To'ylar boshlanaversa undan kezinda, xudo xolasa. Manzur aka, sen ham to'ylarda yuramiz, xudoyim. Qani endi o'ynaymiz hozir. Bye.
nece yaşında, şu biz nece yaşında, kaygı aran başında, kaygı aran başında. Kızıl kırık, kum eli çekim, buzlu olanlar.
Hayır, rahmat, sağ olun, selam.